Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. Kanalda yangilar, o'rtoqlar, bir donadan layk bosib, сразу obuna bo'lib qo'yinglar. Eng arzon mahsulotlarni biz sizlarga ko'rsatamiz. Hozirda oyoq kiyimlarimiz kelgan, zavod ishlari juda zo'r. Yengil, yumshoq, ichlari yechiladi. Hozir bular sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Undan tashqari sochiqlarimiz bor. Sochiqlardan tashqari yana постель larni yanada aksiya qilib yubordik sizlar uchun. Xudo xohlasa, ko'rsatamiz hozir bitta-bitta. Birinchi o'rinda, misol, oyoq kiyimdan ko'rsatsak, gapni cho'zib yotmaymiz, narxini, razmeri, narxini aytib o'tib ketaveramiz hammasini. Aytda ochig'ini ko'rsatib olamiz. Mana ochig'i, razmerlari xullas 30 dan 41 razmergacha pachkada 6 talik bo'ladi. Mana shunaqangi ko'k тапочка lar, yengil, uy-uyga kiyadigan eng ходовой тапочка. Olib foydalanadigan joyi, o'rtoqlar, maza qilib foydalansa bo'ladigan narsalar. Shularni hozir sizlarga ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Hozir mana shu yerda mana shuni ochib olamiz. Qaranglar, o'rtoqlar, buni qulayligi shundaki, mana тапочка ni ko'ryapsizlar, juda yaxshi. Мех larni ham ko'ryapsizlar, ichki tomoni sal sarg'imchiroq qilingan, o'sha молочный цвет da, bag'dagisi oq qilingan, juda yengil, mana вообще zo'r тапочка. Ham qalin, yengil, qishda maza qilib, yomg'ir, qordan saqlaydigan тапочка lar, o'rtoqlar. Uchiga juda zo'r ketadi. Eng arzoni, eng qizig'i arzon. Maza qilib foydalansa bo'ladigan. Endi hozir buni qulayligini ko'rsatamiz. Qaranglar, o'rtoqlar. Xo'sh, yo bismillah. Buni ko'ringlar, yangilikni. Xo'sh, mana shuni bunday qilamiz. Bu yechiladi. Yuvib turib, bemalol mana uni yuvib turib, yana joyiga qo'yib olsalar ham bo'ladi. Pateklari mana olinadi. Juda qalin qilib ishlangan. Mana ichlari ham qalin мех dan, мех lilarni ko'ryapsizlar, juda qalin, zo'r. Mana endi bag'ini mana bemalol mana ko'ryapsizlar. Yana qaytib turib, yuvib turib, yana qaytib turib sovolaverasizlar. Aksiya qilib yubordik, o'rtoqlar, bunaqangi narx topish qiyin. Katta razmerlarimiz bor, kichkina razmerlarimiz bor. Mana tugmasi bo'ladi. Mana shudan shunday qilib, bunday qistirib olsalaring bo'ldi, hech yoqqa chiqib ketmaydi. Nimalarni tiniq ushlab turadi, oyoqlar yana qisib turadi, maza qilib yurasizlar. Xullas, narxi ham zo'r. Mana shu тапочка larimiz hozirda ranglari mana qora rangidan bor. Mana bu rang фиолетовый rang deydi. Keyin bunisi, misol, qaymoqqa mana tagi бежевый ligi bor mana. Keyin mana bu rangi eng ходовой rang, bundan oldik, mana olib keltirdik, mana yonlarida mana yozilgan nimalari. Keyin mana bu rangimizdan bor. Mana olti xilmi? Keyin mana buni sarg'imtiqrog'i bor ekan. Bunisini bitta ko'rsatib yuboring. Mana shu rangidan bor. Xullas, bunisi ochrog'i, bunisi to'qrog'i sal. Xo'sh, narxi, o'rtoqlar, вообще arzon qilib yubordik. 40 ming, 45 ming, 35 minglik sotilgan тапочка larni, o'rtoqlar, оптом narxga, pachka narxini, o'rtoqlar, 25 ming so'mdan qilib yubordik mana shularni. Mana shular 25 ming so'mdan. Juda yengil тапочка. Maza qilib, seriallari ham zo'r, qotib qolmaydi. Mana yumshoqqina, ko'ryapsizlar, maza qilib kiyib foydalansa bo'ladiganlar. 25 ming so'mdan olib foydalanib qolinglar. Bunaqangi narx topolmaysizlar hech qayerda. Endi детский si, hozir детский si baqa sal sochilib qoldi. Детский sini ham bitta ko'rsatamiz. Детский sini razmeri 30 dan 35 razmergacha. Pachkada 6 talik bo'ladi bu ham. Bu ham xuddi shunaqa, o'rtoqlar. Mana ko'ryapsizlarmi, pachkalarni tiniq qilib pachkalangan. Maza qilib olib foydalansa bo'ladigan mana детский chalari bor. Mana ko'ringlar. Haligi bu yil o'zi sal подошва qalinroq, тапочка lar sal nima bo'ldi-yu mana modada. Rangini ham tiniq berilgan. Maza qilib kiyib yurishadi. Bu ham xuddi shunaqa, mana ko'ryapsizlarmi, yechiladi buni ham ichi. Mana bunday qilsak, ha, mana yechiladi. Taylari olinadi mana полностью. Olib turib, yuvib, bemalol yana qo'yib qo'yilaveradi. Maza qilib kiyib yursa bo'ladigan. Bunisini narxini, o'rtoqlar, вообще chiroyli narxda bu ham. Bularimizni narxini 23 ming so'mdan qilib yubordik. 23 ming so'm. Olib foydalanib qolamiz. 23 ming so'm. Bunaqangi narxda topolmaysizlar. Xo'sh, bularimizni rangi mana бордовый qizili bor, zangor rangi bor. Keyin eng ходовой rang mana shu rang bo'ladi. O'sha бежевый rang bo'ladi. To'qrog'i mana hammasini ichiga yechiladi. Keyin qorasidan mana olib qo'yganmiz. Keyin albatta mana bu rang. Nima rangida bu? Och siyoh. Siyoh rangda ochiq, xullas. Keyin mana tomonimizda mana bunularimizdan ham bor. Mana shu ranglardan. Narxi 23 ming so'm. Xo'sh, o'rtoqlar, yana bir bor eslatamiz. 36 dan 41 razmergachaligi narxi 25 ming so'm. 30dan 35gachamikan, 30dan 35gachalik nima razmerligi 23 000 so'mdan aksiya qilyapmiz. Bunaqa narxni topolmaysizlar, 23 000 so'm. Mana shu narsa 23 000 so'mdan, bunaqa narx topolmaysizlar. Maza qilib olib foydalaninglar. Endi bag'rimdek ko'rsatib yuboramiz. Xo'sh, o'rtoqlar, sochiqlarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Mana tomonimiz ikkinchi sort sochiqlar hisoblanadi. Ikkinchi sortlarimiz ichida defekt chiqadi. Kimga qiziq bo'lsa, aytaverasizlar. Bularimizni 1 kilosi 40 000 so'mdan beryapmiz. Ma'qul kelsa, olib foydalanib qolinglar. Ichida oz moz defekt chiqadi, chizig'i yoki sochiqni o'zi to'liq bo'ladi. Bitta qatordan sirtilib qolgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa mayda dog'lari bo'lishi mumkin. Defekti bor sochiqlar bular. Bular aniq. Mana ko'ryapsizlar, zo'r mahsulotlar hammasi. Yaqinroqdan ko'rsatib yuboring maytlardan mana. Bular банный sochiqlar, 70 ga 1,40 bo'ladi razmeri. Juda zo'r XB sochiqlar, eksport. O'sha Rossiyaga, Estoniya aqabaqa chiqqan sochiqlar. Endi mana tomonimizda xuddi shu sochiqlarimiz tozalari bor mana. Tozalari bor. Банный hozir mana shular банный ko'rib turganlaring, mana ranglarni ko'ringlar, juda qiziq-qiziq ranglari bor. Mana клеткani ichki tomoni махровый bo'ladi. Usti mana shunaqangi вафельный bo'ladi, mana ko'rinib turgan bo'lsa. Mana yerda kilosini yozib qo'yganmiz. Bularimizni narxi 52 ming so'mdan 1 kilosi. Maza qilib foydalansalar ham bo'ladi. Mana bu yerda ikki qop saunamiz bor. Saunamizni ham bitta ko'rsatib o'tib. Saunamizni ichida, o'rtoqlar, keyin pledlar ham chiqib qoladi ichida. Bunisi sauna. Endi mana unimiz qo'l sochiq. Qo'l sochiq. O'rtoqlar, endi sal teparoqdan olib, sizga ko'rinmay qo'yapman. Xo'sh, o'rtoqlar, endi tezda обзор qilib yuboryapmiz. Xo'sh, ichkariga yuringlar, ichida беспорядка likka nima qilmanglar, ahamiyat bermanglar. Mana tomonimiz o'zi zakazga olinib qoldi. Постель larni aksiya narxlarda qilib qo'yib yubordik sizlar uchun. O'zimizni foydani sizlarga ilindik, o'rtoqlar, olib foydalanib qolasizlar. Kelavering. Endi ba'da постель larimizni ko'rsatib o'tamiz. Постель larimiz juda tiniq, juda yorqin rangli постель lar. Mana ko'ringlar, qanaqangi постель larimiz kelgan. Bular 4 kilolik deyiladi bu постель larda mana. Жемчуг li, mana oq жемчуг likka qora yurakchali 4 kilolik постель lar. Endi kilosini ko'rsatib o'tamiz bu narsalarni. Xo'sh, mana bittasini qo'yamiz, 4 kilolik постель lar hammasi. Mana endi 1-2 gramm ag'bag'i bo'ladi, lekin 4 kilolik hammasi chiqadi shunaqa. Xo'sh, o'rtoqlar, gullari, ranglari, расцветка lari hammasidan bor. Maza qilib olib foydalansa bo'ladigan narsalar. Bizni Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalga o'tsalaring, mana shu narsalarni, hamma mahsulotlarni hammasini rangi, расцветка lari bilan, rasmlari bilan tashlanyapti. Telegram gruppaga albatta obuna bo'lib qo'ying. Iltimos, bir dona layk bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rab qolamiz. O'rtoqlar, mana shu постель larni 290 ming so'mdan sotganmiz. Hamma joy 310 ming so'm edi. Biz 290 ming so'm sotdik. Hozirda sizlar uchun yanada aksiya qilib turib, yangi yil aksiyasi qilib turib 270 ming so'mdan aksiya qilib yubordi, o'rtoqlar. Mana shu 4 kilolik 2 kishilik зимний o'sha qishki постель larda ichida nima nima borligini ko'rsatib o'taylik. Mana пододеяльник o'rtoqlar. Xo'sh, buni nimaga qo'yib qo'ysam? Xo'sh, mana пододеяльник i, mana ko'ryapsizlar, bu пододеяльник i. Mana unimiz простыня miz. Xo'sh, простыня miz. Qani buni nimada bu? Простыня miz yonlari varaqli mana. Juda katta 2 kishilik, yonlari varaqli 2 kishilik, mana yonlarini ko'rsatib yuboring. Yonlari varaqli, o'sha ajratilgan, divandan tushib juda chiroyli bo'lib turadi. Bu простыня si albatta ikkita buni o'sha o'zini materialdan bo'lgan o'sha ikkita yostiq наличка si bor. Mana наличка si bittasi, mana ikkinchisi. Juda chiroyli. Mana shu rangimiz juda ходовой ketyapti. Bu rangimizdan juda ko'p kelgandi. Mana shuni o'zi qoldi. Qolgan bo'lsa, bir 10 tacha qolgan bo'lsa kerak, adashmasam. Xo'sh. Mana shu yerdagi mana shu 4 kilolik постель larimizni 2 kishiliklarini 290 ming so'mdan sotgandik, yana qaytaryapman. 270 ming so'mdan aksiya. Endi esa xuddi shu постель imizni materialidan sumkalari bor albatta. Mana sumkalarni ko'rsatib qo'yaylik. O'zi bilan bunaqa chiroyli Детский diki sumkalar bo'ladi. Endi mana постель larimizni bu yerda kattalarga tushadiganı ham bor, детский lari ham bor. Asosan kattalarga tushadiganini kamroq, детский si ko'proq. Mana ularni mana kattalar, yosh kattalarga tushaveradi. Bunisi mana erkaklarga mana ular tushaveradi. Xo'sh, kimono rangimiz bor, shundan tushaveradi. Endi bag'da asosan детский larimiz bor. Mana unisi delfinchali. Mana delfinchasi bor mana yerda. Mana shu delfincha mana ko'rinib turibdi, delfinchali. Bu delfinchali bir kishilik постель bular. 2,5 kilo chiqadi bittasi. Buni ham bitta ko'rsatib o'taylik. 2,5 kilo, mana kilosini shunday ko'rsatib o'taylik. Mana 2,5 kilolik. Mana 2,5 kilolik постель bular. Materiali mana постель imiz bilan bir xil materialda. Детский si ko'proq. Mana unisi o'sha anaqangi gul deydi, семечка Семечка. gul deydi. O'shandan juda chiroyli narsa. Keyin xo'sh, yoshi ayol qizlarga mana ular tushadi. Qizlarga rosa zo'r nimasi. Bundan o'zi bir dona qolibdi xolos. Mana unimiz ham tushadi. Buni ham gulli. Keyin ba'zi birlari mana bu bilan bir xil ham bo'lib qolishi mumkin edi, agar tugab qolmagan bo'lsa. Bir xil bo'ladigani ham bor. Mana unimizda mana Oshqovoq. Oshqovoqli bu juda chiroyli mana shu oshqovoqlidan mana o'zi ikki dona qolibdi xolos. Mana shu narsalarimizdan bor. Bir xil qilib olaman deganlarga mana shu bir xilligi chiqib qolishi kerak edi. Xo'sh, bularimizni narxini o'rtalar bir kishilikni narxini 180 ming so'mdan qilib yubordi, 200 ming so'm sotilgan edi. Olib foydalanib qolamiz. Endi mana yerda постель larimiz bor. 415 ming so'mlik постель larni o'rtoqlar 400 ming so'mdan aksiya qilyapmiz, olib foydalanib qo'ying. Labli постель larni, mana labli постель larimizni ko'ringlar. 250 ming so'mdan aksiya qilyapmiz. 270 sotilgandi, 250 ming so'mdan aksiya qilinyapti. Bular 3,5 kiloli, jicha yupqaroq. Xo'sh, endi bilsalaring, hozir daraxt постель lar bor. O'shalardan mana ozroq qolgan boshqa gullari bu. Ozroq qolgan. Bularni 220 ming so'mdan qilib aksiya qilib yubordik. Olib foydalanib qolasizlar. Endi mana bu tomonda ham bor. Mana shu pastki qatorimiz o'rtoqlar. Buni простыня si однотонный sedamli bo'ladi. Однотонный shu bir xil rangli bo'ladi. Tepasi o'sha manaqangi atirgulli bo'ladi. Bunini простыня si, пододеяльник i, наличка si hammasi bir xil, bir xilligi shunaqa. Keyin manaqa brend постель larimiz bor. Brend постель lardan ham mana brend постель lardan ko'rsatib ko'raylik. Mana shu brend постель lar bor 200 280 ming so'mdan sotilgandi. Mana brend постель lar mana bunday qilib ko'rsatsa yaxshi ko'rinadi menimcha. 280 ming so'mdan sotilgandi bular. Bularni ham 250 ming so'mdan qilib aksiya qilib yubordik. Xo'sh, детский larni 230 ming, 220 ming sotilgan детский larimiz. Mana bunday qilib ko'rsataylik. Детский larimiz shunaqangi sotilgan, 230, 220 sotilgan. Hozir bularni ham aksiya qilib, bitta ikkitaga 200 ming so'mdan, 5 ta olganga o'rtoqlar 190 ming so'm, 10 ta olganga 180 ming so'mdan qilib aksiya qilib yubordik bularni ham. Materiali zo'r, qishki bu ham. Manimcha bahorda ham maza qilib tutasizlar buni. Sababi unaqangi tuki qalin emas. Maza qilib foydalansa bo'ladigan. Xo'sh, mayda заказ larni aytdik. Endi yostiqlarimiz mana shu qoldi xolos o'rtoqlar. Mana yerdagi yostiqlarimizni narxi 120 ming so'mdan, bir donasini aytyapmiz narxini. Mana yostig'imiz mana 140 ming so'mdan bir donasini aytyapmiz. Mana yostig'imiz narxi 130 ming so'mdan, juda yaxshi mana parli yostiq. Saralangan par, sifati yaxshilardan. Olib foydalanib qolamiz. O'rtoqlar, maksimal darajada mana aniq taniq qilib narxlarni aytib o'tdik. Telegram gruppamizga o'tsalaring, xudo xolasa, bir donadan like bosib kanalimizni qo'llayverasizlar. Telegram gruppamizga o'tsalaring, mana shu mahsulotlarni bemalol заказ beraverasizlar. Telegram ekranga nomer qo'yib qo'yamiz. Nomerga telefon qilaverasizlar. Faqat o'sha nomerda Telegram bor. Telegramdan yozsalaring juda qulay bo'lyapti. Ko'p kishiga javob berolmay qolyapmiz. O'rtoqlar, bo'lmasam yana orqaga qaytamiz. Xo'sh, aksiya. Ha, bularimiz. Endi mana bunaqangi Xitoy, to'g'ri, modeli jicha o'tgan bo'lishi mumkin boshqa, lekin hozirda mana shu narsalarni ham aksiya qilyapmiz. Olib foydalanib qolasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu erkaklarni mana ko'ryapsizlar. 30 ming so'mdan aksiya qilinyapti. Olib foydalanib qolaverasizlar. Размер lari bor. Mana 30 41gacha. 30 dan 37dan 41gacha. 37 dan 41 gacha ekan. 30 ming so'mdan mana bular ham aksiya bo'lyapti mana. 80 ming sotilgan. 80 ming sotilgan. 80 ming sotilgan. 80 000 so'm sotilgan ekan. 30 000 so'mdan hozirda aksiya. Mana hozir Xitoy toza original mana shu nimalari bor. Mana uch xil rangi bor. Uch xil rangi bor, o'rtoqlar, mana shular. Mana ko'rinishi. Endi oldi tomonini yana bir ko'rsatib yuboramiz. Mana shu holatda bo'ladi bu. Yonida замок i bor. Размер lari to'liq tushadi. Размер lar yaxshi. To'liq, 100 talik. Размер lari zo'r ekan. Xullas, mana shu narsalarni 30 000 so'mdan aksiya qilyapmiz, olib foydalanib qolasizlar. 25 000 so'mdan, 23 000 so'mdan, mana 30 000 so'mdan. Hamma narsani arzon narsalarni olib chiqib kelganmiz. Olib foydalanib qolinglar. Bunaqangi narsalar topish qiyin. Eng arzon narsalar sizlarga tavsiya ko'rdik, o'rtoqlar. Bittadan layk bosib, kanalni qo'llab yuborasizlar. Iloji boricha maksimal darajada yaxshi narsalarni qo'yishga harakat qilyapmiz. Albatta, Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Bir donadan layk bosib yuborasizlar, o'rtoqlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.